Zo'r narsa ko'rib qoldim man. Nima bu o'zi? Mana bu dumaloq narsa? Kallapacha. Molning kallapachasi. Ha, ajoyib narsa ekan. Mana bu chiyalini hasbi ekan. Qani, mana shuni bitta kesib yorib bering, opam. Ha, bunda tikilgan bo'lar ekan. Ana. Uhu, chiyalini hasbi. Bunga endi mana shu suvdan solasizmi? Xohlaganga solamiz. Aha. Xohlagan yaqini solib yeydi. Ha, buni ustiga yaxna ham solib yeydi. Ko'proq yaqini bilan qo'shib yeydi. Ne gap yo'q. Ha, bittasini bundoq ko'taring, shuni iltimos, anaqangizni tiqib. Bu ko'proq tutilib ketadi. Ha, mana shu narsa ekan, gap yo'q. Ichida buni yorsa, mana bunaqa narsa chiqar ekan. Shunisi yuraklar. Voy, nechi pul bo'ldi mana shu hozir? 27 ming bo'ldi. 27 ming bo'ldi, gap yo'q. Yalini kalla pochasini ko'ryapmiz Hasib, hozir, qaranglar. Hasibi bu. Bu hasbi, bu kalla pocha emasmi bu? Ha, ma'lum, ma'lum. Ha, kalla pochada. Ha. Mana tabiiy kollagenlar. Buni olovda kuydirib, Bu nima? Mana bunisi kallani qiyqasi. Kallani qiyqasi.